Ура! Barchaga assalomu alaykum do'stlar, Salvan Nasimxolov. Do'stlar, bugungi ma'lumotim juda ham ajoyib. Barcha Rossiyada yurgan aka-ukalarimizga bu narsani tarqatib qo'yasizlar va O'zbekistonda yurganlar uchun ham katta yangilik bo'ladi. Xo'p, o'qib beraman. Endi Rossiyaga emas, Angliyaga ishga boramiz. Britaniya O'zbekistondan mavsumiy ishchilarni yollashga davom etmoqchi. Ya'ni 2025-yilda Britaniya hukumatı tashqi ishlar kuchining umumiy sonini 40 mingtaga ko'paytirmoqchi. Ya'ni 40 ming kishiga yetkazmoqchi. Ularning ma'lum qismi Markaziy Osiyodan jalb qilinadi. Ya'ni O'zbekistondan jalb qilinadi. Ish izlab yurgan tanish bilishlarimizga bu ma'lumotni yetkazib qo'yamiz va ikkinchi xushxabarimiz aka-ukalar Polsha o'zbekistonliklar uchun viza berish tartibini soddalashtirishi mumkin. Ya'ni uje Polshaga bormoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz juda yengil dokument hujjatlar bilan borishlari mumkin. O'zbekiston elchisi va Polsha TIF rahbari o'rinbosari mehnat migratsiyasi masalalarini muhokama qildi va do'stlar tez kunlarda bu yangilik ham albatta amalga oshadi. Aka-ukalar, endi mana shu Rossiyaga sarson bo'lib yurgan aka-ukalarimiz Yevropalarga, boshqa davlatlarga qachon boramiz deb orzu qilib yotmaysizlar. Inshaalloh bu kunlar juda ham tezlashdi va O'zbekistonda o'sha Rossiyaga deportatsiya bo'lgan aka-ukalarimiz bor, O'zbekistonga qop ketgan yoki Rossiyaga umuman bormayman deydigan aka-ukalarimiz Yevropaga bemalol harakat qilishlaring mumkin. Ayniqsa mavsumiy ishga Angliyaga. Do'stlar, bu ma'lumotni qo'ldan kelgancha barcha aka-ukalarimizga tarqatib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar. Deport zapretlaringni tekshirtirmoqchi bo'lsalaring va albatta registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, Moskva va Podmoskva bo'ylab aka-ukalar ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga, agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TazPay ilovasini tavsiya etaman. TazPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni UzCard'iga, Humo kartasiga, GazSuv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TazPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz.